O'qituvchilar turlari. Jim o'tiringlar. Dars boshlandi. Hozir chiqib boraman. Xabaringlar bor, yaqinda Burak Ostivik kelib ketdi. Hamma ular rasmiy ishda. Menga ham taklif qilishdi, lekin men rad javobini berdim. Nima qilaman bitta oilani buzib. Xullas, bugungi mavzuimiz Turkiya. Ustoz bu Afrika. Abdullayeva, ey aqllimisan? Chiqindi o'rnimga dars o't. Ustoz, yil boshlandi, faqat Turkiya haqida. Mo'minov, Turkiya bu uzun mavzu. Bolajonlar, o'qiyotgan joyimizda, yashab turgan joyimizda ozoda saqlash har bittamizni burchimiz, to'g'rimi? Hattoki itlar ham yashab turgan joyini dumi bilan tozalab o'tiradi. Maktabda ertaga shanbalik. Tozalaymizmi maktab? Demak, jumalik. Ertaga maktabda o'zgan. Men uyimni tozalayapman, maktab tozalayapman. Bugungi mavzuyimiz sog'liqqa yomon ta'sir ko'rsatadigan illatlar haqida. Ustoz, nima qurbon? Sigara chekkan chiqmoqchimisan? 4 ta stadionda sigara chekasan. Yana 4 ta tualetda nos chekasanlar. Sen vobshe jim o'tir. Qiz bola qo'lingga nos chekish kim qo'yib senga? Sanlarni o'ylurchi, siqilib ketdim. Ustoz, dars o'tamizmi? O'tamiz. O'tamiz boshlaymiz. Ey, jim bo'lishingni kutib o'tiribman. 40 minutdan beri jim bo'lmaysanlar. O'chirmasingni. O'tmayman dars. Ey, qanaqa vijdonsiz odamsanlar, ha? Qanaqa vijdonsiz odamsanlar? To'r qator sherni eplab yotlamaysanlar. Ey, bizani avloddan kimlar chiqqan bilasanlarmi? Ajdod, ustoz. Gapimni ayb qidirma. Sen bilan choriyda gaplashaman. Ey, ey, Navoiylar chiqqan, Nodira begimlar chiqqan, Shakespearelar chiqqan. Shakespeare kim asu? Nima farqi bor? Adabiyot vatan tanlamaydi. Abdulla Xanvar.